Hozirda qizlar hijobga kirishi ko'paydi, alhamdulillah. Ammo hech qancha o'tmay arzimagan sabablar bilan ro'molini yechib yuborayotgan qizlar ham bor. Vaholanki, boshida ularni hijob o'rashga hech kim majburlamagan, o'zlari ongli ravishda qaror qabul qilishgan. Shunday qizlarga nasihat qilsangiz. Yana bir savolim. Hijobga kirsam, keyinchalik hijob yukini ko'tara olmay qolib, yechib tashlashdan qo'rqaman. Undan ko'ra hijobga kirmay yurganim yaxshi, deb hijoblanishni ortga surib yurgan qizlar ham ko'p. Ularga ham nasihat qilsangiz. Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Yobat, o'zi asli insondagi eng asosiy narsa iymon masalasida. Sahobalarda mana Ibn Mas'uddan, Huzayfadan, bir qancha sahobalardan bitta gap aytilgan narsa borki, ta'allamnal imana qabla al-Qur'an. Biz Qur'ondan oldin ilm iymonni o'rgandik degan. Inson mana shu hijob o'rasin yoki namoz o'qisin yoki soqol qo'ysin, erkak kishi boshqa-boshqa sunnatlarga amal qilaman desin. Birinchi o'rinda iymon masalasi. Iymonni yaxshi bilish kerak inson. Agar iymon insonning qalbiga yaxshi o'rnashmasa, ana shunaqangi kirdi chiqib qoladi odam. Bir narsaga amal qilib, bir narsaga amal qilmaydi yoki hijobni moda uchun o'raydi. Bir teleserial ko'rsa, o'sha teleserialdagi qahramon agar rumal o'rab chiqqan bo'lsa, ittasiga ko'rasiz, ko'pchilik rumal o'rab qolgan bo'ladi. Keyin u eri bilan urushib qolib, rumalni ichib tashlagan bo'lsa, bular ham ichib tashlaydi keyin. Ana shunday qilib turib, qadamma-qadam o'shalarga ergashib ketaveradi. Bu iymoni zaifligidan bu. Ba'zan iymonsizlik ham bo'ladi, iymon ham bo'lmaydi ba'zan. Qilib yurgan masalan rassomlarga o'xshagan biz ba'zi bir ularni ko'rasiz, soqol qo'yib yuradi. Bu iymondan deyilmaydi u narsani. O'zi namoz ham o'qimaydi, u kofir emasa iymon keltirmaydi. Boshqa millatdagi odamlar bo'ladi. Lekin soqol qo'yib yuradi. Soqol qo'ydi degani bu sunnatga amal qildi degani emas bu. Rumol uradi degani bu hijobni urabdi degan narsa bo'lmaydi bu. Asosiy narsa inson qalbida avvalambor iymon keltirish kerak odam. Allohga iymon keltirish kerak bo'ladi. Oxiratga iymon keltirish kerak bo'ladi. Qiladigan ishini tushunib qilsa, shuni Alloh menga buyurdi deb qilsa, u boshqa gap. Alloh taolo aytadiki, "Va minan nasi man yahbudullohu ala harf." Odamlardan shunday toifasi borki, chekkaga borib ibodat qiladi. Ya'ni harf degani xuddi jar yoqasida borib turgan odamdek. Fa idza asabahu khayrun itma'anna bihi. Agarda unga yaxshilik yetsa, xotirjam bo'lib turaveradi. Va in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi. Agarda unga birta fitna yetsa, shunday qulab ketadi. Khosirat dunyo va al-oxira, zalika huval khusronul mubin. Bu dunyoyu oxiratini yo'qotgan odam, mana bu haqiqiy yo'qotish degan. Ya'ni roshiga borib ibodat qilish degani bu ayni nifoqning o'zi bu. Ya'ni narigi tarafi kufr, mu'minlar tarafda turib turadi. Agar bir narsa bo'lsa, bir qadam tashlaydi nifoqqa, kufrga shundoq o'tadi. Meslardanman deydi. Ana bu mu'min odam bunaqa bo'lmaydi. Mu'min odam iymondan kelib chiqqandan keyin u chekkaga borib ibodat qilmaydi, markazga keladi. Ya'ni markazga keladi degan narsani tushungan bo'lsalaringiz kerak gapni mavzusidan, hozir oqimidan. Ya'ni islomda to'la qonli amal qilishga o'tadi qo'ldan kelgancha. To'g'ri, hammamiz ham masalan avliyo emasmiz, hammamiz ham masalan hech kim ham do'ndirib bajara olmaydi, lekin saddidu va qoribu deganlari kabi Rasululloh to'g'rilanglar, yaqinlashtiringlar. Ya'ni bu narsani yo o'zing ham olyapmisan, ha palonchi domling nima qilib yuribdi, pistonchi Ishonboy nima qilib yuribdi, uning bunday qilgan mani u palonday qilib ketdi, pismondan qilib ketdi deb bir ikkita narsalarni bilib olgan o'zicha. Bo'ldi, shu bilan bu farishtaga aylanib qoladi endi. Bitta mag'daki odamlarni masalan ahli fazil bo'lib tanilgan, ilm bilan tanilgan, da'vat bilan tanilgan bir yo hoji bo'lgan bir odamlar oldidagi odamlarni xatolarini bilib oladi. Hayla manosi deydi, bir ayol bilan gap bo'ldi deydi, manosi palonchaning pulini yib ketgan bermay yuribdi deydi. Xuddiki bo'ldi, men farishtaman degandaydi. O'zidan o'sha farishta yasab oladi yoki o'ziga o'shani halol sanab oladi. Meni yurishim to'g'ri degandek. Shuni bilingki, har bir odam o'zi uchun o'z javob beradi. Kullu nafsin bima kasabat rohina. Har bitta odam har kasb qilgan narsasi bilan mahbus ushlanadi. Har bir odam, ya'ni odam qilgan ishiga javob beradi. Birovni go'riga birov kirmaydi. Ana shunday bo'lgandan keyin biz shu tomoniga e'tibor berishimiz kerak. Rumol o'rab tashavorayotgan ayollar ham xuddi shunday, masalan, o'sha tushunib tushunmay qilgan o'zi nima o'raganini ham bilmayapti, nima ichganini ham bilmayapti. Bu dunyo oxiratda dunyoga almashvorish degani. Ya'ni ozgina narsa uchun oxiratda dunyoga sotib yuboradigan yashrunal hayata dunyo bil oxira. Dunyo hayotini o'sha oxiratga almashtiradigan odamlar. Ya'ni ozroq narsa bilan almashtirib yuboradigan odamlar. Alloh asrasin bunaqa bo'lishdan. Shuning uchun ya'ni buni oldini olayotgan narsa, buni davosi iymon. Shuncha iymonni nimasi aslisi ilm ma'rifat bo'ladi. Shuning uchun ilm o'rganishimiz kerak. Bu ilm o'rganish degani Allohni tanish, oxiratni bilish,
oxirat tafsilotlarini eshitish, bilish, o'limni haqligini bilish, o'ylash o'sha haqda. Ertaga o'lim bor, mana qariyapmiz, ketyapmiz, tayyorlanaylik. Atrofimizdan odamlar mana qanchasi terilib-terilib o'lib-o'lib ketyapti. Har kuni bir voqea bor. Mana shu narsalarda inson o'ylagan holatda, ya'ni tushunishi mana bu iymonni paydo qiladi. Iymon keyin kuchayib boraveradi. Iymon agar qalbga joylashsa, u odamni hech narsa qaytara olmaydi. Mana Bilal roziyallohu anhu ni qarang, olib kelib issiqda toshga yotqizib, Saudiyani issig'ini bilasizlar. Qancha issiq, shuncha qattiq issiqda tosh, og'ir toshni qorniga olib kelib qo'ygan. Og'ir tosh degani bu xuddi uttingni qizdirib bosgandek bo'ladi-da. Qorin o'sha terlar kuyib ketadi unda. Ana shunday holatda faqat ahad, ahad degan so'zdan boshqa narsani aytmadi. Bir habashiy, ilmsiz, savodsiz bir odam. Lekin mana shunday iymon qalbga joylashgandan keyin unga birov pul beraman degani yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga bir narsa va'da qilganlari yo'q. Iymon ana shunday bo'ladi. Qalbga o'rnashgandan keyin u narsa insonni ruhi chiqadiki, badanlari mayda-mayda bo'lib kesilib ketadiki, lekin iymonini boshqa narsaga inson almashmaydi. Ana shuning uchun biz avvalambor o'sha iymonga, e'tiqodga chaqirishimiz kerak, tushuntirishimiz kerak. Odamlarda saviya yo'q, tushuncha yo'q. Shuning uchun nima qilayotganligini bilmaydi. Bir qarasangiz musulmon bo'lib yurgan odam, bir qarasangiz bo'yniga krest taqib yurgan bo'ladi. O'zi bilmaydi nima qilib yurganini. Yoki duppa turib musulmonning balasi shunday haligi nimalar kiyimlar kiyib oladi, futbolchini katta rasmi qoniga tushirilgan. Uyiga butun hamma joy surat o'p ketgan. O'zi bilmaydi nima qilib yurganligini, qayerga qarab ketayotganligini insonlar o'zlari ham bilmaydi. Bu narsani bildirish uchun o'sha da'vatni kuchaytirish kerak, odamlar tushuntirish kerak, toki masalan siz bilan biz tushundikmi, boshqalar ham shu narsani tushunsin. Shoyatki ular ham najot topsa, shoyatki ular ham jannatga kirsa degan ko'z bilan qarashimiz kerak. Vallohu a'lam.